Assalomu alaykum. Novoy tadbirkorlar uchun non chekish apparatini tavsiya etamiz. Non pishiruvchi texnologiya. 40 daqiqada 800 dan 1800 tagacha non cheka oladi. 30 dan ortiq qoliplarga ega. 100 gramdan 7 kilogramgacha turli o'lchamdagi nonlarni tayyorlay oladi. Texnika qulayliklari. Past kuchlanishli elektr energiyasida ham ishlay oladi. 2 yillik kafolat mavjud bo'lib, 176 dan ortiq mamlakatlarga yetkazish va o'rnatib berish xizmatlari amalga oshiriladi. Ushbu texnika bo'yicha to'liqroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing va texnika bo'yicha batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadr baland qadrdonlarim, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Bugungi juma ayyom barchalarga muborak bo'lsin, yurtdoshlarim. Bizdan ko'p kishi kommentariyada va telefon qilib so'rashyapti. Hozirgi kunda unni qaysi biri zo'r, mayda nonga va katta nonga yaxshi aytadigan unni qaysi biri zo'r deyshadi? Mana endi hozir albatta Andijon shahar Ulug'nor viloyatida man hozirgi kunda har doim bu yerga fisyonga qaramiz. Buni o'zingizlar yaxshi bilasizlar. Xo'p, yurtdoshlarim, hozirgi kunda bunaqa etiketkali va bunaqa uno unda hozirgi kunda juda ham yaxshi bo'lyapti. Xullas 280 gramlikdan 1.5 kilo 2 kilogacha non qilsanglar arzigulik bo'lyapti hozirgi kunda. Xo'p, qadrdonlarim, endi bu unni boshqa unga eshmak qilsak bo'ladimi? Arzonroq tushadi bizga degan fikr bo'ladi bu ko'p kishida. Men demoqchimanki, iloji boricha buni o'zida chiqarganinglar yaxshi, non sifatli va chiroyli. Ertagaligi noningiz aynib bo'lmasligi uchun, 2-3 kunda bir pasi eskib bo'lmasligi uchun obязательно endi u nonni ishlatsangiz juda ham yaxshi. Yana bir narsaga e'tibor beringlar. Xo'p, buni etiketkasi. Etiketkasi mana ichida betda bo'lmasa, ichida bo'ladi bu obязательно. Mayetida bor ekan. Xo'p, bu mana 7-chisi 2012, 2023 da chiqqan ekan. Endi bu qancha turibshiga ham o'shingizga ham e'tibor beringlar yurtdoshlar. Sababi un chiqqaniga masalan 1 oy bo'lmagan bo'lsa, 17 kun, 8 kun yoki 1 oy bo'lgan bo'lsa-da, unni quvvati naqa zo'r bo'lmaydi. Nega har doim quyatgan suvingizni quysanglar, yo bo'sh bo'lib ketib qoladi, yo bo'lmasa qattiq bo'lib qoladi. Sababi ba'zilar suv ko'taradi, ba'zilar suv ko'tarmaydi. Shuning uchun qadrdonlarim bu narsaga alohida e'tibor beringlarki, etiketkasi 1 oydan oshiqroq bo'lsa chiqqaniga, misol siz 10 qop un tushirdingiz. 10 qop un tushirdingizda bu 10 qop unni ishlatmoqchisiz, har doimgi suv quymoqchisiz. Endi suvni har doimgidan suvni quydinglar. Endi suv quyganingizdan keyin xamiringiz o'ta bo'sh bo'lib ketdi, yo'q bo'lsa xamir qilayotgan jarayonda xamir zo'r bo'lib, xamir ko'pigandan keyin, ya'ni achigandi deydi ko'p kishi. Achigandan keyin suv chiqazoradi. Endi bu suv chiqazorishining sababi unni chiqqan kun chislasiga, misol uchun 1 oy bo'lmagan, masalan 15 kun, 20 kun yoki 1 oy bo'lgan bo'lsa-da, un quvvatga to'liq kirib olmagan bo'ladi. Shuning uchun nimaga deyishlar mumkin? Bu un chiqqandan keyin zavodda ozgina tinish degan nimasi bor. O'sha tingan bo'lsa 1 oy, 2 oy, unda bu unlar zo'r suv ko'taradi. Agar 15 kun bo'lgan bo'lsa, suv ko'tarish pastroq bo'ladi. Xamir bo'lishda yaxshi, keyin xamir tayyor bo'lgandan keyin bo'shab ketib bo'lish ehtimoli bor. Ana arshin uchun u paytda nima qilish kerak deyishingiz mumkin. Bu turgan fakt. Endi u paytda suvni 1/2 litrga mo'ljalingizdan 1/2 litrga ozaytirasiz. Albatta, mishalkada qilsangiz. Agar qo'lda qiladigan bo'lsangiz, xamirni atlasdan olgandan keyin ko'proq kesib un berib, kesib, un berib, chiroyli ishlov berish kerak bo'ladi. Xo'p, hozir qadrdonlarim, hozirgi kunda mana 3 voltlik mishalkada, mana mishalkani o'zi toki zo'r. Tokdan problema yo'q joylarga shunaqa mishalkalarni olsanglar bo'ladi. Chunki xamirni o'ta mayizi singarini yumshoq va chiroyli qilib beradi. Shuning uchun bemalol nima qilishingiz mumkin. Ha, hurmatli qadrdonlarim, yana sizlarga bitta yangiligimiz bor. Albatta Buxoro shahridan bir qadrdonimiz kelishgan mehmon, albatta qo'llab-quvvatlab haqlarga duo qilib qo'ysangiz, kamida bizda bo'lmasa sizlarda chiroyli Navoiy bo'lib, xudo xolasa zo'r bo'lib ketishlariga Alloh nasib qilsin. Shuning uchun duo qilib qo'ysangiz, mana qadrdonim shedilar. Promo Rossiyadan salomlashib qo'yamiz o'zingizga. Ha, qadrdonim Promo Rossiyadan keldingiz. Yurtdoshlarim, bu mehmonimiz bizni Rossiya viloyatidan turib kuzatib borardilar. Endi hozir xudo xolasa mana niyat qilib kelibdilar. Alloh niyatlariga bekamoq ko'z qilib yetkazsin, loyim. Ha, shunda
Промо Ресейдан Наманганга Кундуле, веб-збилем, она узор, Амджон Шахар, Лунор, Вулоет, Гит, Килин. Хазар Долларм Халай, был легий, не мы десе были, был шансли, был яхше, дохолеса, мейкам, был кунинг, стуль, манче, дохолеса. Инди Юташларм, дохолеса, мейхма, захайджон, дали, инди Наканаса Гелли, а, был Ринчмарт, без съемки, мы затруптили. Юташларм, Хакалы дуах пуйли. Кем это без дабы мы сделали такая зурного гуля в Итчилин, он нас спасен, как он верится. Ким или я, кем мочи будет сели, и когда остались рекламные сборы, я мусил научили, кем орган мочи будет сели, без хунар орган мочи будет сели. Узилен докани леге чакры, еще до органа бир кетин, торхул беш хил дейсилану, я мусил сухой сузме дейсилану, что и когда остались рекламные сборы, WhatsApp, Telegram, имо сайтлары сбор, что органы я, мы сделаем мрожат клишилен, он кем как он верится. Телефон қилишингиз ҳам мумкин. Қадр долларим ўзингизни эҳтиёт қилинглар. Худо ҳоласа бундан буёрга темалар бўйича жуда янгиликларни зўрлари чиқади. Худо ҳоласа лайки босиб обуна бўлишни унутманглар. Обуна бўлмай кўраётганларнинг сони жуда ҳам кўп. Шунга шуна подписатка ё бўлмаса сиз телефоningizga обуна бўлиш деган нарса ҳам чиқиши мумкин. Ўшани босиб лайки босиб қўйсангиз бизга просто мотивация бўлади ҳолас. YouTube'дан бизга бир тўмли фойда йўқ. Сизлар дуоингиз-ю, сизларнинг эътиборингиз бизга фойда. Юрташларим, шунинг учун илоҷи боричча лайки босиб. Кейин қадрдорларим, яна сизларга бир нарсани айтиб ўтмоқчиман. Комментарияда ўша силкани қолдириб қўяман, яхшилик сири деган каналим бор. У жуда ҳам сизларнинг сингирлар менга қадрли канал. Шунга шуни ўтиб бўлганини Аллоҳ рози бўлсин. Юрташларим, ўзингизни эҳтиёт қилинглар. Ноҳочилик бўйича яна зур-зур видеоларни бундан кейинги видеода қўйиб ўтаман, худо ҳоласа. Сизлар кўрмаган видеоимиз албатта яхшилик сири каналимизга жойланган. Ўтиб кўришингизлар мумкин. Ўзингизни эҳтиёт қилинглар. Наканни тирс-тирс қилиш эсдан чиқмасин.